Allohning Al-Majid degan ism sifatlari haqida tafsirlar. Bismillah, alhamdulillah, assalatu vassalamu ala rasulillah. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tövəndə diqqətinizə Ustaz Abduvali Qari rahimehullohning Qur'on va sunnat nuri ostida Alloh subhanahu va taolaning go'zal ism sifatlarining qisqacha tafsirlari darsliklaridan Allohning Al-Majid degan ism sifatlari haqida tafsirlarni o'qiymiz inshaalloh. Ba'da auzu billahi mineşşeytanirracim. Allohning Al-Majid degan ism sifatlari haqida tafsirlar. Allohning bu ism sifatlari Qur'onda nurg'un yerda tilga ilingan. Ya'ni Sura Buruj 21-22 oyatlarda Bel huve Qur'anun Majid fi lawhin mahfuz tercümesi belki ula inkar qilgan narsa Lavhil mahfuzda saqlangan ulug' Qur'ondir. Al-Majid Ali Janob ulug' zot demektir. Allohning bu sifati Al-Majid sifatiga o'xshaydigan bo'lib, lekin Al-Majid sifati Al-Majid sifatiga qaraganda kuchlik ham mubolag'a bo'lgan ma'noni o'z ichiga oladi. Qur'on va hadislarda Allohning bu ism sifatlariga aloqador tuvandagi mazmunlar tilga ilingan. Sura İnsan 1-oyatida tarjimasi inson ananing qo'rsig'ida bir muddatni o'tkazdi. U arzimaganlikdan tilga ilinadigan narsa bo'lmadi. Sura İnfitar 7-8 oyatlarda tercümesi U seni yarattı. A'zolaringni bijirim, qomatingni tuz qildi. Seni u xohlagan shaklda qurashtirdi. Sura İsra 70-oyatida tercümesi Shek shubhisizki biz odam bolalarini hurmatli qildik. Ularni quruqliqda uloqlarga mindirdik. Dengizda kiyimlarga chiqardik. Ularni shirin yemekliklar bilan rizqlandirdik. Ularni mahluqotlarimizning nurg'unidan ustun qildik. Sura Baqara 1-oyatidan 3-oyatgacha tarjimasi Alif Lam Mim. Bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q. U taqvodorlarga yetakchidir. Ular g'ayibga ishonadi, namozni ado qiladi. Ular biz bergan mol-mulkdan Alloh yo'liga sarf qiladi. Sura An'am 81-oyati tarjimasi Agar sizlar bilsanglar, aytinglarchi, biz bu ikki guruh odamdan zodi qaysimiz eng qo'rqmaslikka tegishlik? Azobdan amin bo'lish iymon etgan, iymonga mushriklikni aralashtirmagan odamlarga mansubdir. Ular hidoyat topquchilardir. Sura Zuhruf 32-oyatida Rabbingning rahmatini ular taqsim qilib beramdi. Biz ularning hayoti dunyodagi rizqini ularning orasida taqsim qildik. Ularning ba'zisini haq berib ish qilsasun deb, ularning ba'zisining darajasini ba'zisidan ustun qildik. Rabbingning rahmati ularning to'plagan narsalari, ya'ni pul mollaridan yaxshidir. Sura Ankabut 45-oyatida tarjimasi Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, sana vahiy qilingan kitobni, ya'ni Qur'onni tilovat qilgin. Namozni ta'dil arkon bilan o'qigin. Namoz haqiqatan qabih ishlardan va gunohlardan to'sidi. Allohni yod etish hammadan, ya'ni uningdan boshqa hamma ibodatdan ulug'dir. Alloh qilayotgan hamma ishinglarni bilib turdi. Sura Zariyat 56-oyatida tercümesi
jinlarni, insonlarni faqat men ibodat qilish uchun yaratdim. Muslim rivoyat qilgan hadislarda tarjimasi Abu Dar radiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalatu vassalam hadis qudusida Allohning mundaq deganligini bayon qilib, mundaq deydi. Allah mundaq deydi: "Ey bandilarim, men o'zimga zulmni harom qildim. Sizlarga o'zaro zulm qilishinglarni harom qildim. Zulm qilishmanglar. Ey bandilarim, men hidoyat qilgan kishidan boshqa hammanglar ozg'uchidir. Mendan hidoyat talab qilinglar. Sizlarni hidoyat qilaman. Ey bandilarim, men taom bergan kishidan boshqa hammanglar och qolg'uchidir. Mendan taom talab qilinglar. Sizlarga taom beraman. Ey bandilarim, men kiyim bergan kishidan boshqa hammanglar yalang'och qolg'uchidir. Mendan kiyim talab qilinglar. Sizlarga kiyim beraman. Ey bandilarim, sizlar kech-kunduz xatolisizlar. Men bütün gunohinglarni mag'firat qilaman. Mag'firat talab qilinglar. Sizlarni mag'firat qilaman. Ey bandilarim, sizlar menga ziyon yetkazmoqchi bo'lsanglar, menga hargiz ziyon yetkazolmaysizlar. Foyda yetkazmoqchi bo'lsanglarmi, hargiz foyda yetkazolmaysizlar. Ey bandilarim, agar ilgiriki va keyin o'tgan bütün insonlar va jinlar yig'ilib bir taqvodor kishining qalbiga o'xshash bo'lib ketsanglarmi, mening ilkimdagi kichikkina narsani ziyoda qila olmaysizlar. Ey bandilarim, agar ilgiriki va keyin o'tgan bütün insonlar va jinlar yig'ilib bir buzuq odamning qalbiga o'xshash bo'lib ketsanglarmi, mening ilkimdagi hech narsani kamaytirmaysizlar. Ey bandilarim, agar sizlar ilgari va keyin o'tgan bütün insonlar va jinlar hammasi bir tuzlanlikka yig'ilib mendan tilikini so'rasa, men har bir insonga mendan so'rag'anini bersam, dengizga silib chiqarilgan yingligi yuqqan suv dengiz suyidan hech narsani kamaytirmagandek, mendan hech narsani kamaytirmaydi. Ey bandilarim, men haqiqatan amallaringlarni sizlar uchun saqlab qo'yaman. Ondan uni sizlarga to'liq qaytarib beraman. Kimiki yaxshilikka erishsa, Allohga shukr qilsin. Kimiki uningdan boshqaga erishib qolsa, faqat o'zidan ko'rsin. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh. Sura Buruj 14, 15, 16 oyatlarda tarjimasi: Allah mu'min bandalarning gunohini mag'firat qilguchidir. Ularni do'st tutquchidir. Arshning egisidir, eng ulug'dir. Xoliqini qilguchidir. Sura Buruj 21-22 oyatlarda tarjimasi: Belki ular inkar qilgan narsa Lavhil Mahfuzda saqlangan ulug' Qur'ondir. Elhamdülillah, yuqorida Allah subhanahu va taolaning go'zal ism sifatlaridan Allohning Al-Majid degan ism sifatlari haqidagi tafsirlarni angladinglar. Kelar qitimda Allah subhanahu va taolaning go'zal ism sifatlaridan Al-Wahid sifatining tafsirini o'qiymiz inshaalloh. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.